Baxil kishi shu darajada baxilki, o'zidagi narsa emas, boshqalardagi narsani ham qizg'anib baxillik qiladi. Hatto birov infoq qilayotgan bo'lsa, qilaverasanmi deydi. Qo'y o'zingda ham tursin, o'zingga kerak bo'lib qoladi. Jinnimisan deydi. O'zidagi emas, birovdagi narsaga ham baxillik qiladi. Endi o'zida bo'lib qolsami, yana ham baxilligi kuchayadi. Baxillik moddaparast insonning belgisi. Ichida ziqnalik, tashqarisida esa baxillik. Kim mana shu baxillikdan, ziqnalikdan qutulsa, najotga erishadi. Chunki Alloh aytdi: "Va man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun." Kim o'z nafsining baxilligidan saqlana olsa, bas ana o'shalar najot topgushidirlar. Ziqna nafsning ishi baxillik, saxovatlik nafsning ishi isor. Mana baxillik, saxovat haqida, isor haqida. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Iyyakum vash-shuh." Baxillikdan ehtiyot bo'linglar. Fa innama halaka man kana qablakum bish-shuh. Sizlardan avvalgi ummatlar baxillik sababli halokatga uchradilar.